Ko'rsatmaydi, baraka topku, Islombek aka. Payg'ambarga nozil bo'ladi. Sizga nima nozil bo'ldi? Payg'ambarchi? Payg'ambar ham borib gapirgan. Tushunyapsizmi? Va savolimga konkret javob bering. Sizga nima nozil bo'ldi? Kitoblar. Kimdan? Xudo. Qana qilib? Qana qilib? Menga buni yozgan. Aslida nimadan yashirib? Agar yozgan kitoblarimda qaysi joyda Qur'onga qarshi. To'xtang. Yo, mana aytayapman. Sizni ko'chiryapsiz Krashkovsk tafsirini. Ko'chir. Uni tafsir emas, uni tarjimasi. A tafsirni men beraman. Tarjimasi nima tarjimasi? Qur'onni? Krashkovskning tarjimasini bu kishi Qur'on deb olgan, o'shani tafsir qildim deyapti. Da. Qur'on o'zi arabcha-yu. Bu kishini nazar, ya'ni men tushunmadim. Krashkovskiy tarjimasida bu tafsir yozdi. Tafsir yozdi. Krashkovskiy tarjimasi bu kishiga qo'yildi. Yo'q, payg'ambarlar uni qilishmaydi, to'g'ri tushunasiz. Yo'q, hayr, qarashyo. Mana Ahzob surasi. 7-chi surani, 7-chi sura 50-chi 49 52-chi oyatlarni oching. Xudo va'da qilgan. Nima degan? Tafsir beraman degan. Oxirgi zamon kelganda. Oching. Tafsir beraman. Ha. Xudo va'da qilgan. Keyin 10-chi sura 40-chi oyat o'qing. Qaysi kitobdan o'qiysiz? Ha, Qur'onda o'zbek tilida bormisiz? Yo'q, men qarang. Yo'q, to'xtab turing. Men tushundim. Tushundim. Sizlarning pozitsiyalaringizni men bilaman. Yo'q, bilmaysiz. Men bilan endi gaplashyapsiz. Agar bilganda, bilmaganimda men kelmasdim bu gapga. Yo'q, men bilan endi gaplashyapsiz-ku. Oldin gaplashdingmi? Ha? Oldin gaplashdingmi siz bilan? Aslida oldin o'qiganmisiz buni? Yo'q, men sizga aytmayman. Qaysi payg'ambarsiz? Shuni ayting. Men shu payg'ambarki qaysi din payg'ambar? Xudoda nechta Qur'onda, Qur'onda Xudo va'da qilgan tafsiri bergan payg'ambarman. Endi bunday qarang-da. Yo, tushundingmi? Qur'onda siz gapni eshitmas ekansiz. Islombek aka, Islombek aka. O'qimasdan turib qani. Yo, Islombek aka gapni eshitmas ekansiz. Sizni eshityapmiz. Izroq deb bo'lsin. Sizni mana bitta da'voyingiz hozir payg'ambarman deyapsiz, to'g'rimi? Payg'ambarman deyapsiz. Aslan. Ha, paslanlik deyapsiz, to'g'rimi? Qur'onda Ahzob surasi 40-chi oyatda va ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum valakin rasululloh va xotaman nabiyyin degan. Men arab tilini bilmayman. Men sizga o'zbekchasini aytib beraman. Arab tilini o'zbekchilik tarjimasini o'qib beraman. Eshitdingiz? Yo'q, rus tilini. Eshitdingiz? Eshitdingiz? Chunki hozir siz tarjimasini adarab qilib aytishingiz mumkin menga. Krashkovskiyni ham ochib o'qing shuni. Chunki sizda vot bilim yo'q. Bilim yo'q, siz tushunmaysiz. Qanday qilib? Bu kishi sizga xohlagancha tarjima qilish uchun siz unga ishonmasangiz, sizga bilim bo'lish kerak. Islombek aka. Islombek aka. Bitta sportni bo'yin. Islombek aka. Eshitmayapsiz buni, oyatni eshitmayapsiz. Original, original oyat eshitmayapsiz. Yanda chuq. Скажите, да, сейчас этот час очень близок. Близок к чему? Что скоро будут все религии, какие есть, иудаизм, христианство, вот этот, который есть, традиционный ислам, из которого исходит терроризм, там что такое, это уйдет. Куда? А в прошлое его не будет, а будет ислам, единая религия, ислам. Но ислам коранический, основанный на Коране, не на этой болтовне хадисов сунны. Это болтовня. Стафу. Кургану очень. Стафу.